Shifokor sifatida hech qachon qilmaydigan ishingiz? Shifokor sifatida hech qachon qilmaydigan ishim: odamlarni aldab pulni olmayman, bekordan bekorga skriningga chaqirmayman, vaqtiga to'g'irlab chaqiraman. Odamlarni sog'lig'i man uchun hamma narsadan birinchi o'rinda turadi. O'sha uchun sog'lig'i bo'yicha hazillashib bo'lmaydi. Sog'liq hamma narsadan qimmat va qadrli. U odamni sog'lig'ini biz birinchi o'ringa qo'yamiz. Hech qachon qo'limni yuvmasdan taomlanmayman va oila a'zolarimdan ham buni talab qilaman. Farzandlarimga va jiyanlarimga balog'at yoshiga yetguncha kofe ichishga ruxsat bermayman. Я веду здоровый образ жизни и не меняю, как перчатки, партнера. Газировка larni ichmayman. Hech qachon bolamga кириешки, жвачка, chips va kola hech qachon bermayman. Buni ham sizlarga tavsiya qilmayman. Hamshira sifatida sog'lig'imga bee'tibor bo'lmayman. Har 6 oyda медосмотр dan o'tib turaman. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman.